Andijon viloyati ichki ishlar organlari shaxsiy tarkibining jangovar va jismoniy tayyorgarligini oshirish maqsadida Andijon shahrida hamkorlikdagi xizmatlar ishtirokida maxsus taktik o'quv mashg'ulotlari o'tkazildi. Belgilangan rejaga asosan qurollangan 4 nafar jinoyatchi o'zlarining g'arazli maqsadlarini amalga oshirish va katta miqdordagi pul mablag'lariga ega bo'lish niyatida bir nafar fuqaroni garovga olib, qurilishi tugallanmagan binoga yashirinishadi. Ushbu holat to'g'risidagi ma'lumot Andijon shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining navbatchilik qismiga kelib tushgach, olingan ma'lumot zudlik bilan tekshirildi. Yuzaga kelgan ushbu vaziyat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan darhol qurollangan shartli jinoyatchilarning noqonuniy harakatlariga qarshi kurashish bo'yicha maxsus rejalarni harakatga keltirish to'g'risida qaror qabul qilindi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, Davlat xavfsizlik xizmati, prokuratura, Milliy gvardiyaning tezkor harakatlanuvchi otryadi hamda favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, shuningdek, tezkor guruh a'zolari voqea joyiga yetib kelishdi. Qurollangan jinoyatchilarni qo'lga olish, zararsizlantirish va garovga olingan fuqarolarni ozod etish bo'yicha maxsus operatsiyani o'tkazishga Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbarlik otryadi, Milliy gvardiyaning tezkor harakatlanuvchi maxsus otryadlari jalb etildi. Hamkorlikdagi tezkor shtab rahbarligida jinoyatchilar qo'lga olinib, zararsizlantirildi va garovda bo'lganlar ozod etildi. Yana bir reja asosidagi maxsus taktik o'quv mashg'uloti Andijon shahrining Muorif ko'chasida o'tkazildi. Ichki ishlar boshqarmasi navbatchilik qismiga 13 dekabr kuni soat 15:40 chamasida norozi kayfiyatda bo'lgan 150 nafardan ziyod fuqaro noqonuniy ravishda to'planishib, Andijon shahrining ma'muriy hududi bo'ylab tartibbuzarlik sodir etayotganligi haqida xabar kelib tushdi. Yuzaga kelgan vaziyat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan ommaviy tartibsizliklarning oldini olish va bartaraf etish bo'yicha maxsus rejasini amalga oshirish haqida qaror qabul qilindi. Ommaviy tartibbuzarlik yetakchilari qo'lga olinib, ishtirokchilari zararsizlantirildi. Maxsus taktik o'quv mashg'uloti davomida hamkorlikdagi tuzilmalarning kuch va vositalari bilan tezkor boshqaruvni amalga oshirish, ommaviy tartibsizliklarni bartaraf etish, garovga olinganlarni ozod qilish, obyektlarda qo'paruvchilik harakatlari sodir etilishiga qaratilgan urinishlarga chek qo'yish, fuqarolarni evakuatsiya qilish, aniqlangan portlovchi vositalarni zararsizlantirish, jamoat tartibini saqlash, yong'in, yo'l harakati va fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash, avariya, qutqaruv ishlarini olib borish bo'yicha tadbirga jalb etilgan shaxsiy tarkibni favqulodda vaziyatlarda yuqori darajada xizmat olib borishlari amalda sinab ko'rildi. Mashg'ulotlar yakunlangach, Respublika Ichki ishlar vazirining o'rinbosari rahbarligida muhokama qilindi. O'quv taktik mashg'uloti davomida erishilgan yutuqlar, kelgusida amalga oshirishi lozim bo'lgan vazifalar to'g'risida ma'lumotlar berildi. O'zaro hamkorlikda o'tkazilgan mana shunday o'quv amaliy tadbirlar har bir xodimning bilim va amaliy ko'nikmalarini mustahkamlab kelib chiqishi mumkin bo'lgan ko'ngilsiz holatlar oldida to'g'ri va tezkor harakatlanishini ta'minlashga xizmat qiladi.